Assalomu alaykum, qadrdonlarim. Salomatmisizlar, sog'misizlar, yaxshi yuribsizlarmi? Ishlaring yaxshimi? Sog'liklaring yaxshimi? Uydagilaring yaxshimi? Men ham bir sizlar bilan gapirib, salom alaykum qo'yay deb video olyapman Moskvadan. Mana shu videoni kim ko'rsa, hammalaringga layk bosib qo'ying, короче. Bitta layk bosib qo'yinglar, ko'rayotganlaringni bilay. Mana men mana shu obyektni bir yil mobaynida, mana shu obyektni, xudo xohlasa, tugatdim. 3-4 kunlik ish qoldi. Nasib bo'lsa, расчет qilib, sekin "O'zbekiston, qayerdasan?" deb yo'lga chiqmoqchiman. Bu yerda ishlayotgan o'zbeklar juda ham ko'p. Hammalariga Alloh sabr, toqat, kuch quvvat bersin deyman. Mayli, do'stlarim, salomat bo'linglar. Anaviga, kommentarga yozib ketinglar, o'qib chiqaman hammalaringni. Mayli, omon bo'linglar. Yana video chiqarib turaman bitta bitta.